O'zini juda chiroyliman deb o'ylaydigan tanishinglar bormi? Xudoga shukurki, bitta o'zi o'ylaydi-da. Haligi bola, haligi mahallada kichkina bolani ayasi italab ketsa, "To'polon qilma, hozir uni akangga aytaman, qo'rqitib qo'yadi" deydi-yu. Xuddi shu qo'rqitib qo'yadigan aka yer yuzi uchun bitta shu bola. Bunday turib olib, "Biz mitskalar o'zi eskidan chiroyli bo'lganmiz, hurliqo bo'lganmiz" deydi. O'g'il bolani mitskasi, "Akachi, sen qanday qilib hozir mitska bo'lib qolyapsan? Siz dada tarafdan o'zbekmanmi?" deydi. "Ha, siz aya tarafdan saharimiz bor, men mitskaman" deydi. Dunyoda go'zallik qutqarib qoladi deydi. Sizlarga oddiy eshitilyapti, lekin u basharadan eshitishchi, u ishoninglar, dunyoda sharoiti chatoq ekan deysizlar. Bo'ldi, уже tugaydi, tugashimiz ekan deysizlar. Sen rostdan o'ylayapsan, shu bashara bilan dunyoni kimdir qutqarish kerak bo'lsa, go'zallik bilan seni chiqarishadi deb, sen play-offga ham chiqa olmaysan. Tushunyapsanmi? Eng chiroylilarni ko'rsatuv bo'lsa, hech kim kelmay qolsa ham, "Uka, qaytib ketavering, atmang" deb birni berishmaydi senga. Oldindan muhim ishtirok degan nominatsiyaga tayyor turavergin, sen unaqa emassan. Siz men hali kuni bozorda bitta opa, "O, chiroyli bola" dedimi? U xola arava kerak deb tushuntirdi-yu, keyin sen emas eding-ku.